Ostonamni xatlab kira olmaydi g'am. Ko'nglimni yenga olmas alamlar turli. Siz bor, ko'zlarimni yo'qlamaydi nam. Dada, yoningizda bo'lmoq huzurli. Oqlarga almashib sochingiz rangi sizni charchatibdi yillarning jangi. Hikmatlar olaman yangidan yangi. Dada, yoningizda bo'lmoq huzurli. Borsizki yurmayman hech nedan cho'chib, yashayman omadni erkalab quchib. Halovat istasam boraman uchib. Dadajon, yoningizda bo'lmoq huzurli. Ota mening bir daraxt. Onam esa tojuvda bu ikkinchi dunyoda. Otajonim omadim, onajonim baxtim. Avvalambor assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boruvchi aziz obunachilar. Bugun yana Ixlo kitoblar jamoasi fidoiy ishga qo'l urdi. Ya'ni bugun Sunnatulla otamning 57 yoshlik tavallud hamda shukrona onlari. Bugun orqa tog'lari bo'lmish o'g'il farzandlari Shohruz akam tomonidan ushbu ehtiromni qabul qilganlar. Azizlar, bizning kuzatishni davom eting. Eng go'zal lavhalar bizdadir. Assalomu alaykum. Qadrdan baland aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanot. Bugun bu oqshomga tashrifimiz go'yo shohona. Nega desangiz bu oilaning ustuni, shuncha tog'i bo'lmiş. Shu oilaning sohi sultoni Sunnatulla otamning tavallud hamda shukrona onlari. Bugun qabrimizdan bir qasr quzib, otajonimni tavallud hamda shukrona onlari bilan muborakbod etib turibmiz. Azizlar, qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, bittagina qarsalasiz-da, Sunnatulla otamni davramizni badiiy maydoniga taklif etamiz. Qani marhamat. Qaddim kelib urib taqoyasi yurtman davrim surib dadam soyasi ravonimdir yo'llarim gulzorim gulxon bo'lmadi yashadim hech so'nmadim dadam soyasi dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashadim hech so'nmadim dadam soyasi hamma birga Atajonim, Alloh tomonidan hadya etilgan ushbu murodbaxsh oqshomlar muborak bo'lsin. Bugun qaramizki, 6 yoshingizni 57 yoshlik tavallud hamda shukrona onni oltin sahifalarda qarshi olibsiz. Bizning niyatimiz farzandlarni nabiralarni niyati. Allohim, 70larga yeting. 80lardan sakrab-sakrab o'ting. 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashganingizda barcha yaqinlaringiz, farzandlaringiz, qolaversa nabiralaringiz sizni 100 yoshlik tavallud ayyomingiz nishonlash baxtiga muyassar bo'lsinlar. Otajon, bugun biz kim tomonidan tashrif buyurdik? Bilasizmi? Bugun sizni orta tog'laringiz bo'lmoq Shohruz akam, Otabek akam,
Qolaversa sizning jannat nima deyotgan Nozgul, Muxlisa, Madina opalarim tomonidan ushbu ehtiromni qabul qilgaysiz. Qani guldirasiz qarshi saylovsida. Ayyomingiz muborak bo'lsin. Baxtli xonadoningiz nurlarga to'lsin. Farzandlar, nabiralar vaqtiga doim sog' bo'ling. Mana shunday do'stlar davrasida hamisha bor bo'ling, omon bo'ling. Otajon olam yaralibdi, ota yaralmish. Otadan so'ng onadan farzand taralmish. Otasiz hayotga nuqta qadarmish. Otalar buyukdir. Ota eng buyuk. Aytishyaptilar shohzakam. Otajonim bu dunyoda topilmas, sotilmas boyligim. Onajonim esa qo'shiq kamon yo'yligim. O'zimni chiroyligim, baxtimga otajonim, onajonim sog' bo'lsinlar. Malohat ona, otajon bilan turmush qurganingiz necha yil bo'ldi? Qarang, ro'parasi 40 yil bo'libdi. Onajonim sizni 40 yil davomida boringizni oshirib, yo'lingizni yashirib boringizni qanoat qilgan. Farzandlarni birgalikda baxtli kamonni o'ylagan inson ham bu siz bo'lasiz. Hech qaysi ota-ona farzandim yomon bo'lsin, yomon yo'ldan yursin demaydi. Farzandim katta bo'lsin, bizlarga bo'lsin demaydi.
barcha ota-ona farzandimni baxti kamolni ko'ray. Farzandim shirki kerakli farzand bo'lsin, solih bo'lsin, soliha bo'lsin. Oy tug'sa ham bolamga, kun tug'sa ham bolamga bolam baxtli bo'lmasa, nega keldim? Onamga deb yashaydigan inson ham bu ota-ona bo'ladi. Onajon, bugun qaramizki sizning shohingiz, sultoningizni tavallud ham tashkirona olaman. Bugun habibingizga 40 yil mobaynida aytolmagan tilaklaringizni bugun aytasiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum, hammalaringiz uchun bugun xo'jayinimni tug'ilgan kunlarga kelganlaringiz uchun mingdan ming rahmat. To'g'risi bizlar bu narsani umuman kutmagan edik. Rahmat, bolalarim ham bo'sha qarsin, baxtli bo'lsin. Shu otasi hamisha birdek bolalarimga ustun bo'lib, to'ylarida bosh bo'ltirsin. Es sabrı. Aytishadi muhabbatni qarmaydi. Qarangki, 34 yil bo'lsa-da, sunnatli otam Malohat onam sevishadi. Shu tilaklarga kimlar qo'shilsa, sunnatli otamning xojati deb, Malohat onamning xojati deb, bittagina qarsala chalishadi. Qani marhamat. Otajon sizga ukangiz. Joningizga yaxshi ko'ruvchi Alisher aka ham tashrif buyurganlar. Alisher aka keling. Bugun akangizni tavallud ham shukrona olaman. Bilaman. O'zingizni joningizdan akangizni ustun ko'ramiz. Mehringizni eslab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk insonim akajonim sizni juda yaxshi ko'raman. Qani marhamat chiroyli so'zlar bilan. Assalomu alaykum, Zoraqdan kelganlar, mehmonlar, og'aylar. Osha akamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Doim osha Xudo bergan umrni ko'rib, bolalarimni baxtini ko'rsin. Doim baxtimizga sog'-salomat bo'lib, yura, chivara, yura sim. Hamsa sog'-salomat bo'lib yursinlar. Aka tabriklayman. Assalomu alaykum, rahmat. Assalomu alaykum, qadrli mehmonjonlar, og'aylar, qarindoshlar, qo'shnilar. Hammalaringiz kamdi holatlarga xush kelibsizlar. Avvalambor Allohim shunday yaxshi kunda, yangi yilda mana shu kunlarga yetkazgan o'ziga bersoq, bersoq ham sanolar bo'lsin. Mana shu kunlarga yetkazganiga doim shukronalar aytamiz. O'kamam qo'shaqarsin, baxtli bo'lsin. Allohim bergancha umr ko'rib, farzandlar, nabiralar, evaralar kamolini ko'rishni nasib etsin. Ikko qo'shaqarsin. Mana farzandlarni ham qo'shaqarib, mana shu otasidek, onasidek insonlar bo'lsin. Allohim hammalaringizni mana shu yangi yillarda, yaxshi kunlarda, to'g'ri sotilikda, ruhlarga barakasini bersin. Hammalaringiz kelajakda sog'-omon bo'lib mana shu yaxshi kunlarni hammalarga Alloh nasib etsin. O'qimam doim sog'-omon bo'lib, shu bolalarni yo'lida qo'ldan kelgancha xizmatlantirmasin. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lsiz ham, eldan doim yordamida xizmatida aylanmagan uchun katta rahmat. Hamisha elga xizmatida bo'ling. Ey rahmat, salomat bo'ling. Olamda bor siz otajonim, men sizni insonim. Ko'nglingiz shodlikka to'ldirib yashang. Siz bilan ham suhbat bo'lgan har dilni ko'nglingiz shodlikka to'ldirib yashang. Otajon sizni bugun xafa qilgani kelganimiz yo'q. Ko'nglingizga bir chiroyli saroy qurib, sizni ushbu ehtiromga qabul qilgani keldik. Otajon, bugun onajonning qulini ushlaysizda, davramizni to'g'ri sizniki. Ona-ona-ona-ona-ona. Qanday go'zal zamona, shularda o'ylamagan mehmonzorlar yomona. Qani marhamat chiroyli qo'shiqlarga. Oldan o'zalarimiz sog'.
Toshkin, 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 Toshkin,
rahmat salom bo'linglar. O'ynagan qo'llaringiz hech qachon dard ko'rmasin deymiz. Ota mening bir daraxt. Onam esa toju taxt. Bu o'tkinchi dunyoda otajonim omadim, onajonim baxtim. Sinotlarda keling. Farzandlar ishibdi, go'yo otajonim borliklarini unutdim. Yo'llarimga zorliklarini unutdim. Umidlarim kesilgan bu dunyoda yolg'iz umid borligini unutdim. G'animatim, omonatim otajonim, mehribonim duvog'i otajonim. Qarayki bu dunyoda otadan ustun ne bordir? Bizlarni yoshligimizdan oqni oq, qorani qora deb o'rgatgan otajonimga shukrlar bo'lsin. Otajonimiz bizlarni yo'limizni yoritgan chiroqimiz, bizni borligimiz, yo'limizni parvonamiz bu otajonimdir. Onajonim, Allohlari ostida jannatni, bir qo'llarida zamzam suvlarini, bir qo'llarida bizning baxti kamolimizni, boshlarida padarga duo bo'lmuş otajonni asrab avaylamoqda. Onajonimga ham borlariga shukr bo'lsin. Qarangki, bu dunyoda insonlar qo'shi-qo'shi uylar qurishmagan ekan. Dandalama to'ylar qurishmagan ekan. Qo'shi-qo'shi mashinalar olishi mumkin, lekin oyida haftasida bir, kunida bir bo'lsa-da ota-onasining holini yo'qlab, 1 kilo go'sht yoki bo'lmasa 2 non olib yo'qlashi mushkul ekan. Sizlarni borlariga shukrlar aytib, qadrdon bilan bo'lgan o'g'lingiz Shohruz akam, qolaversa Otabek akamga chiroyli so'z navbatini beraman. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga, og'aylarga. Bugun Nodirjon tug'ilgan kunlari. Hamisha sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ayamini hamisha uzoq umr ko'rsin, boshimizga bosh bo'lib o'tirsin. Voyligimiz bo'lsin. Hamisha tinchlik sog' bo'lsin. Dada sog' bo'lin, hamisha yuzda ko'ring baxtingizga sog' bo'lin. Sağ olun. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, Shuhada akamiz, xush kelibsizlar. Dadamiz tug'ilgan kuni bugun. Tabriklaymiz. Nevaralarim baxtiga, og'aynlarim baxtiga, onamiz baxtiga sog' bo'lsin. Eng yomon kunlar mana shunday o'taversin. Bundan ham yaxshi kunlar ko'paysin. Nima deymiz, sog' bo'ling, baxtimizga omon bo'ling. Doim boshimizda turing, tabriklayman. Tugun biraz qasaylamasin chiroyli tilaklarga. Otabek akam, Shohruz akam aytishdi bo'yicha kimgadir orzumiz, kimgadir armon, kimlargadir yaxshimiz, kimlargadir yomon, faqat otajonim, onajonim uchun doim kerakmiz, faqat bolam deydi, faqat shu inson. Aytsalar bizga jannatga kirar ikki odam, men qo'rqmasdan aytardim, bu meni otajonim, bu meni onajonim. Qarabsizki, otajon bu dunyoda har bir farzand ota-onasiga o'z va'dasini berar ekan. O'g'il farzandni o'ylamasdan turib, otajon, onajon, men sizdan bir haj qarzim bor desa, qiz farzand, otajon, onajon, men sizdan bir jannat qarzim bor ekan. Hozirgi jannatlarni va'da etguvchi Nozgul, Muhayisa hamda Madina opalarimizni yonimizga chaqirib qolamiz. Qani marhamat. Nozgul opa, chiroyli tilaklar bilan marhamat. Otajon, tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Sizlarni baxtingizga doim sog'-omon bo'lib yuring, otajon. Otajon, ayajon, sizlarni juda yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'ling, marhamat. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Bugun Sinatulla dadajon tug'ilgan kuni, tabriklayman, yuzlarga kiring. Bizlar baxtimizga doimo sog' salomat bo'lib, kattayam bilan baxtli hayot kechiring sizlar. Ota tabriklayman. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar.
Bugün Dilijon tug'ilgan kunlari ekan. Dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni Dilijonimga tilayman. Dilijonimni, oyijonimni, hojota, hojionalar bo'lib yurishlarini ko'raylik. Allohim barchamizni baxtimizga, farzandlarimizni baxtiga so'z salomat bo'lsin. Estağfurullah. Bugün ben size etirgen tilekler rüya buladı. Ne gidiyor şeyiniz bugün Asma'dan Allah fiyinler yağıp şunlarla koşulup ben size tilekler, arzular rüya buladı gen gün. Yılımda hoşçalar açılma günçe. Kalbimde bak durusu açılma günçe. Teşvişu alemler yeşilme günçe. Ata canım, ana canım karmayı tırsın. İşlerim oynanıp gitgünçe kadar. Bu ilerim samagi itgünçe kadar. Olmadım baktımını titgünçe kadar. Ata canım, ana canım karmaydırsın. Ata canım bir bar tavallut hamda şükranı anengiz mübarek olsun. Hazır farzatlar çıralı şiriliklerine sizge hadi etmokçular kabul kılasız. Çıralı karsel asıda. Ana canım var gelikte şiriliklerin kesesi umurigi şirilikler şirin olsun. Çıralı karsel asıda kıramız. Salomatmiz. Otajon, bugün bizni tashrifimizga ko'ngilingiz to'ldimi? Rahmat. Tashrifingiz uchun hammasi yaxshi. Baxtim bilan qo'llarim, jiyanlarim, oilalar hammasi sog' bo'lsin. Hayotingiz qanday yaxshi, xudodan xursandchilik ko'p bo'lsin. Opalaringizga, onalaringizga unutib qolmang. Hammasi rahmat. Karzantarım yanında tıklarım açıyorum. Karzantarım herhalde ben sağlıklıyım. Kibus işlerde olmadı. Sağolun. Atacağım size tavallat şükranı alır mübarek olsun. Rahım kutuşun makal bir yine. 2025 yıl sizinle hamda ayolinizle Hoca Ata Hoca Ana makamda görüş. Berçemizge nasibim rızı eylegin. Olsun Allah'ım. Atıcam biz hayırlaşan ekimiz, ailenizge bak, işinizge tak. Bugün esnetim otamız, ıkrar kitablarını, ıkrar kitablar dükkanının fıdayı icatkörleri, kala birisi mikrofon karşısı, sıfırlık asrar buldu. Yıldızlı akşam ingiz, mübarek olsun. Sizler bari ki tülüp tülüp yaşar. Yeni canım gün almayı bir taş geçti. Sizler bari ki tülüp tülüp
can vaqt Thank you.
çekeceğim.